Bir tutam sochlaring mening qo'limda g'ijimlab o'paymi yo tarab yechay bir tutam sochlaring mening qo'limda g'ijimlab o'paymi yo tarab yechay sir deb saqlaganing mening qo'ynimda sir deb saqlayinmi yo yelga sochay sir deb saqlaganing mening qo'ynimda sir deb saqlayinmi yo yelga sochay sochilgan sochingdek sochilsa siring anor yuzlaringni kimga tutasan sochilgan sochingdek sochilsa siring anor yuzlaringni kimga tutasan o'zing-ku ularda vafo yo'q deding nimaga ularni tag'in kutasan o'zing-ku ularda vafo yo'q deding nimaga ularni tag'in kutasan ochilg'on qo'ynimda to'lg'ongan taning ko'ngildan hech bir hid yetkazmasan yaqinlashma ey tirik bo'lsang sevdim deganlaring yolg'ondir sening ochilg'on qo'ynimda to'lg'ongan taning ko'ngildan hech bir hid yetkazmasan menga yaqinlashma ey tirik bo'lsa sevdim deganlaring yolg'ondir seni yaqinlashma ey tirik bo'lsang
sevdim degenlerin yolg'ondir sen. Sevdim degenlerin yolg'ondir senin.